Assalomu alaykum, YouTube ahli. Navbatdagi darvozalar bitib qolgan ekan. Birma-bir Abdulaziz akamni chiroylilik ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum, Abdulaziz aka. Alaykum assalom, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat, aka. Birma-bir darvozalarni tanishtirib o'tingchi, bir ko'raylikchi. Xo'p, uchta bir xil tayyorlaganmiz. Yana bitta Samarqand fason darvozamiz bor. Tanishtirib o'tamiz birma-bir. Bo'ldi, aka, bo'lmasam. Qaysi biridan birinchi Xo'p, mashinadan boshlab qo'ya qolamiz endi. Bo'ldi, aka. Eng full variantda tayyorlangan darvozamizni tanishtirib o'tamiz. Xo'p, нержавейка lar bilan ishlab berilgan. Xo'p, размер lari 3.45 ga, balandligi 3.70. Xo'p, taxya qismlari endi bu Toshkentga ketadigan darvozamizni bo'lib qo'yilgan variant, endi yig'a olmadik haligi. Bittadan layk bosib qo'ydilar, jigarlar. Xo'p, materiallar bilan tanishtiradigan bo'lsam, 1.2 лист dan tayyorlangan, profillari 6 ga 4, 1.3 стенка si. Taglari швеллер, ikkita yoni 8 ga 6 profildan bo'lgan. Xo'p, Qadrdonlar, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, лист lariga holat bor, 1.2 deydilar. Oyog'ini tagiga швеллер qo'yib beraman dedilar. Alohida нержавейка larga e'tibor berib qo'yasizlar. Cho'tki. Abdulaziz aka, bu darvozani kvadrat nechi pul? Kvadratri 650 ming so'mdan tayyorlab, установка qilib beramiz. O'zbekiston istalgan yeriga. O'zbekiston bo'ylab. Bo'ylab, ha. Xuddi Ketaveradi. shu narxda. Shu narxda. Bo'ldi. Aloqaga chiqaverasizlar, qadrdonlar. Endi keyingi darvozachi, Abdulaziz aka? Keyingi darvozamizga ham mana shu bilan bir xil chiqqan deyishingiz mumkin, lekin краска dan ishlab berganmiz bu yerlariga, mana qora yerlariga краска sepganmiz. Ozgina arzonroq chiqsin deganlarga shu darvozamizni tavsiya qilamiz. Kvadrat metrini 600 ming so'mdan qilib beramiz, xudo xohlasa. Лист lari 1-2lik bo'ladi. Xo'p, profillar o'zgarmaydi, xudo xohlasa. Shu qalinda ketaveradi. Bo'ldi. Qadrdonlar, aloqaga chiqaverasizlar. Kvadrati 600 ming so'mdan chiqadigan darvoza ekan. Layk bosib turinglar, jigarlar, layk. Layk, kommentariyada o'z izohlaringni qoldiringlar. Musofirda yurgan aka ukalarimiz ham borda bu yerda. Bizga doim telefon qilib so'rab turishadi. Akalar, darvozalarga bahosini berib telefon qilaverasizlar, akalar, xudo xohlasa. Bo'ldi, aka. Navbatdagi darvozamiz keyin. Navbatdagi darvozamizga shu ko'rib turganlar kommentariyada izoh qoldirishadi. Darvozamiz qidiga qana chiqqan darvozamizga bahosini berishadi kuzatuvchilarimiz. Xo'p, darvozamizga o'zgartirishlarni kiritib yuborganmiz bu safar. Juda. Samarqand fason deyiladi bu darvozamiz ham. Ne klassikami yo klassikami? Bittadan layk bosib turinglar, jigarlar. Mana bu yerni qaranglar. Lazerda kestirilmagan bu yeri. Lazer deb o'ylashingiz mumkin. Лист o'zi mana. Orqasiga chang o'tib yopishib qoladigan variantdan saqlangan buni. Lazer gulga o'xshab чётко chiqqan ha darvozamiz. Xo'p. Xo'p, qadrdonlar, чётко chiqqan. Samarqand fasonni o'zgacha dizayni. Xo'p, шершавый larning o'rniga ko'rishlaring mumkin lazerda kestirilgan faktura berib qo'yilgan ekan, aka. Xo'p, Abdulaziz aka, bu darvozamiz nechi pul atrofida chiqadi 1 kvadrat metri? Xo'p, 1 kvadrat metri materiallar bilan bitta tanishtirib olaylik ha. Ha? Ikkita yon taglar российский швеллер. Швеллер. Xo'p. Profillari 1.7 стенка, 6 ga 4 1.7 стенка sidan ishlatamiz. Лист larga keladigan bo'lsak, лист lar 1.8 плюсовой лист dan bo'ladi, qalin. Xo'p. Замок lari Afex замок bo'ladi. Зубр ham qo'yib beraveramiz, зубр istaganlarga, xohlaganlarga. Xo'p, materiallar qalin bo'ladi. 1 300 ming so'mdan ikki qavatli variantdi shu. Mana. Шумка qilib qo'yganman bu yerlarni ham. Haligi taqir tuqir bo'lib, mana, ovoz chiqmaydi, xudo xohlasa. Mana. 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 Umuman ovoz chiqmaydi, xudo xohlasa. Agar 3 qavatli variant tayyorlaganlarga, haligi tayyorlab ber deyishayotganlarga orqasidan yana стекловат solib, шумка qilib beramiz. Xudo xohlasa 1,5 million so'mdan chiqadi kvadrat metr unda. Xo'p, Abdulaziz aka, buni ikki qavatli varianti 1 million 300 ming so'mdan. Aha. Xo'p, tushundik. Endi bu darvozani 3 qavatli variant qilinadigan bo'lsa, 1,5 million so'mdan chiqadimi? 1,5 million so'mdan chiqadi. Bu narx butun O'zbekiston bo'ylab amal qiladi, ya? Butun O'zbekiston bo'ylab va neytral zonagacha chet davlatlar ham aloqaga chiqaversin. Установка sini ham qilib beramiz, xudo xohlasa. Chet davlatlarga. Xo'p, Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston chiqishaveradi aloqaga. Bo'ldi, o'rtoqlar, aloqaga chiqaverasizlar, Tojikiston, Qirg'iziston, bemalol. Xo'p, akamizga murojaat qilasizlar, чётко narxda чётко qilib chiqarib beramiz. Navbatdagi darvozamiz, aka, tanishtirib o'tingchi. Xo'p, navbatdagi darvozamiz ham shu Hi-Tech uslubni o'sha краска li varianti bu ham. Краска li varianti. Ozgina qulayroq tushadigan variant. 500 mingmi, 600 mingmi, 1 millionmi rol o'ynab qolishi mumkin. Hamma odamni размер lari haligi har xil bo'ladi-ku, ha. Xo'p, 1-2lik лист dan tayyorlaganmiz. 600 ming so'mdan tayyorlaganmiz buni ham. Toshkentga ketayotgan darvozalarimiz. Uchalasi ham, uchala ko'rsatib o'tgan darvozamiz ham Toshkentga ketyapti. Xo'p, mana bu Samarqand fason darvozamiz Marg'ilonga o'rnaydi. O'zimiz Farg'ona Marg'ilonga, vodiyga. Xo'p, aloqaga chiqaverasizlar. Yana заказ larimiz bor. Ularni hali yasab ulgurmadik, xudo xohlasa. Bo'ldi, Abdulaziz aka. Layk bosib turinglar, jigarlar. O'rtoqlar, qadrdonlar, layk, kommentariyada olovchalarni belgilab yuboringlar. Xo'p, darvozalarni ko'rishlaring mumkin, o'ta идеальный chiqqan. Bitta bitta bahosini beraverasizlar. Qulay narxda yoki hamyonbop kelishuv asosida 12 ta viloyatga доставка, установка larimiz bor deyapti akamiz. Akamizga aloqa chiqaverasizlar. Aka, manzilingiz qayerda? Manzilimiz Namangan viloyati Uch tumani Jidakapa qishlog'ida. Bo'ldi, o'rtoqlar, aloqaga chiqaverasizlar. Abdulaziz akamiz shu bo'ladilar. Xo'p. Tamom.